Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmatining Londondagi studiyasida men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz O'zbekistondagi saylov. Ma'lumki, prezident Islom Karimov o'limidan so'ng mamlakatda ilk bor parlament saylovlari o'tkazilishi kutilmoqda. Mamlakat rahbariyatiga ko'ra, O'zbekiston bugun ochilmoqda va o'zgarmoqda. O'zbekistonda kutilayotgan saylovlar haqiqatan mamlakat va xalq uchun yangi o'zgarishlarni va'da qilmoqdami? Bu masalada AQShdan Sanjar Umarovni suhbatga taklif qildik. Sanjar Umarov O'zdin Robitani tashkil etgan yirik tadbirkor. O'zbekistonda Serqiyosh O'zbekistonim koalitsiyasi asoschisi. 2005-yili qamoqqa tashlangan va ozodlikka chiqqandan beri AQShda istiqomat qiladi. Nima uchun Serqiyosh O'zbekistonim demak saylovda qatnashmayapti? Chunki imkoniyat yo'q. Siyosiy liberalizatsiya gapirganimizda bunaqa narsa hali kuzatilmayapti O'zbekistonda. Masalan, yaqinda Dima Kayum, u ham bir saylovda qatnashib bo'lish edi, uni ham qo'yishmadi. Hattoki shunaqangi bir odamni, lekin siyosiy partiyalar, muxolifat siyosiy partiyalar, ular ham hech qanaqa imkoniyatga ega emas hozir. Sanjar aka, lekin mana O'zbekiston rahbariyati o'zgarayotganini aytmoqda, siyosiy jarayonlar o'zgarayotgani bildirilmoqda. Hech harakat qilib ko'rdingizmi yana faoliyatingizni qayta boshlashga va saylovlarda ishtirok etishga? Mani faoliyatim siyosiy faoliyat, muxolifat faoliyatim hozircha to'xtagan, chunki bizani maqsadimiz O'zbekistonda tinch yo'l bilan hokimiyat almashuv bo'lgandi bizani maqsadimiz. Shu narsa bo'ldi, shuning uchun biz hozircha boshqa faoliyat ko'rsatmayapmiz, unaqa hokimiyatga intilmayapmiz. Mana bugun O'zbekistondagi saylovoldi jarayoni avvalgilardan farq qilmaydimi? Kuzatayotganingizni bildirdingiz, ya'ni qandaydir jonlanish kuzatiladi, debatlar bo'layapti, demak savollar berilyapti nomzodlarga. Bu jihatdan olganda haqiqatan o'zgarish ko'zga tashlanmayaptimi? Agarda Karimov oxirgi yillarni oladigan bo'lsak, hozir o'zgarishlar bor. Lekin Oliy Majlis qanaqadir sunniy bir daraxt qo'yishadi-ku, o'yga. Sunniy daraxt, meva bermaydigan daraxt. Bola bezatish uchun qo'yilgan daraxt. Shuning uchun u jonlanish uchun partiyalar nihoyatda o'zini chinakam saylanish kerak deb o'sha deputatlar. Agarda bu deputatlar tayinlanadigan bo'lsa, tepadan ijro hukumat tomonidan tayinlanadigan bo'lsa, bunaqa Oliy Majlis nomcha samarasiz bo'lsa kerak. Mana O'zbekistondagi bugungi partiyalarning aksarisi, qariyb barchasi deyish mumkin, ekopartiyadan tashqari eski davr yoki aytmoqchi bo'lsak, marhum prezident Islom Karimov davridagi partiyalar, ya'ni eski partiyalar bilan bugun yangi O'zbekistonni yaratish mumkinmi? Yo'q, bu yangi toz eski xonmon, menimcha. Siyosiy liberalizatsiya kerak. Sanjar aka, mana saylov jarayonini kuzatyapsiz. Aytingchi, masalan, hozirgi paytda xalqning dardi va muammolari qanchalik nomzodlarning dasturlarida va va'dalarida aks etmoqda, ya'ni O'zbekiston xalqining? Tubdan o'zgartirish kerak, butun O'zbekiston iqtisodiyotini o'zgartirish kerak, keyin siyosiy tizimni o'zgartirish kerak. Chunki bu hozir masalan olargan bo'lsak, o'sha aytganingizdek, partiyalar yaratilgan nomiga yaratilgan boshida o'sha 20-25 yil oldin faqatgina yaxshi g'arbga yaxshi ko'rinish yaratilgan. Demokratiya, o'sha kommunizm so'zlarini demokratiya so'zlari bilan almashtirishdida shu bilan kommunist partiya xalq demokratik partiya bo'lib qoldi. Qolgan partiyalarni oladigan bo'lsak, hammasi demokratik partiyalar. Shu demokratiya so'zini olib endi g'arbga yoqish uchun nechta partiyalar tuzildida bu faqat aytolmaydiki, bu sunniy narsa. Umuman olganda amalda ham o'zgarishlar bor. Mamlakat qo'shnilar bilan aloqalarini yaxshilamoqda, demak matbuotda, xususan internet matbuotda jonlanish kuzatiladi. Shu jihatdan olganda tepadan kelgan bo'lsa ham o'zgarishlar hozirgi demak ravishda ketaversa, hozirgi tarzda bu mamlakatning ochilishiga yaqin orada olib keladigan holat emasmi? Albatta, endi
agarda so'rasangiz, menda eng yaxshi bir misol keltiradigan bo'lsak, bu albatta o'sha O'rta Osiyo integratsiyasini zo'r qilib keltirsa bo'ladi. O'zbekiston ochilgan hozir O'rta Osiyo davlatlari bilan birlashmoqda. Lekin hozirgi 21 asrda tezlik ancha yuqori bo'lishi kerak taraqqiyotga erishish uchun. Masalan, siz birinchi galda qanday islohotlarni kutgan edingiz? Siyosiy liberalizatsiya, o'sha boshida aytganimizdek, siyosiy liberalizatsiya kerak edi. Mana siz yirik tadbirkorsiz Sanjar aka va O'zbekistonda bugun xalqning asosiy muammolari ko'proq iqtisodiy deb aytishadi. Bu ishsizlik, bu korrupsiya, bu demak svet, gaz, suv muammolari. Shu jihatdan olganda haqiqatan iqtisodiy muammolarni oldinga qo'yish, ularni yechimini O'zbekiston uchun ish beradimi yoki yo'qmi? Endi 25 yil davomida ish bermagan bo'lsa, hozir ish berishi menimcha o'sha korrupsiya deb aytdingiz, to'g'rimi? A korrupsiya nimadan kelib chiqyapti? Chunki ijro hukumati o'tirgan amaldorlar qo'rqmasdan, hech kimdan qo'rqmasdan poraxo'rlik, o'g'irlik narsalarga qo'l urayapti. Uni ularni hech kim tekshirmasa, ular o'zini o'zi tekshirsa, qanaqa qilib ular to'g'ri yo'lda yurishi mumkin? Siz nima deb o'ylaysiz? Chetdagi muxolifatning O'zbekistonga qaytishi bugungi prezident Mirziyoyev hukumati uchun foydalimi yoki haqiqatan O'zbekiston uchun zararlimi? Bu albatta foydali. Men bu narsalarni yaxshi bilaman. Menga o'sha men qamaganda menga to'nkashmoqchi bo'larkan, bu Amerikani o'sha CIA agenti 20 million dollar olib Karim Fardarmoqchi bo'lgan deb shunaqangi bir menga qarshi uyushtirishmoqchi edi o'sha paytda. Prezidentni qo'rqitish uchun shunaqa o'ylab topishadi. Xorijdagi muxolifat O'zbekistonga qaytadigan bo'lsa, aynan qanday foyda keltirishi mumkin mamlakatga? Image, birinchidan. O'zbekistonning imijini o'zgaradi. O'zbekistonga ishonch foyda bo'ladi. Tizimga ishonch foyda bo'ladi. Agarda masalan, iqtisod aytamiz, to'g'rimi? Iqtisod bu nima degani? Bu sarmoya degani. Lekin sarmoya kelish uchun tizim to'g'ri bo'lishi kerak, sud to'g'ri bo'lishi kerak, hukumat to'g'ri ishlashi kerak, korrupsiya bo'lishi kerak emas. Shunda sarmoya keladi. Bularni yo'lga solib turadigan hukumatni tanqid yoki kontrol ostida ushlaydigan bu muxolifat bo'ladi. Bu tizim, bu O'zbekiston o'ylab topmagan buni, buni dunyo o'ylab topgan mana oxirgi 3 asr ichida. Osiyos qaysi davlatlar rivojlanmoqda? Demokratik davlatlar. A demokratiya degani nima degani? Bu degani o'sha muxolifat bor degani. Siyosiy muxolifat. Sanjar aka, mana siz bilan suhbatdan kelib chiqadigan fikr, demak, O'zbekistonda prezident Mirziyoyev boshlagan islohotlar qandaydir chala qolib ketmoqda degan xulosa kelib chiqayotgandik. To'g'rimi? Yangi hukumat kelganda boshida kredit doveriye degan narsa bor. Shu kredit doveriye bo'lganda kerakli islohotlarni o'tkazib olish kerak. Bu kredit doveriye ko'p ketib cho'zilmaydi. Aynan boshida bo'ladi. Hozir aynan shu vaqt 3 yil mana masalan 3 yilmi? Lekin hozir yana boshlashmasa chinakam islohotlarni. Unda kech bo'ladi keyinchalik. Katta rahmat Sanjar aka, demak BBC O'zbek xizmatining bugungi mehmoni Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladigan asli o'zbekistonlik siyosatchi Serqiyosh O'zbekistonim va Uzun Robita asoschisi hamda sobiq siyosiy mahkum Sanjar Umarov edi. Salomat bo'ling. Rahmat.